63 üçüncü savolga qaraymiz. Tarkibida 84% uglerod, 8% kislorod, 8% yonma mineral aralashmalar bo'lgan 5 kilogram qattiq yonoq qilig'ini yondirish uchun kerak bo'ladigan havoning hajmini aniqlang. Demak, bizda uglerod bor, kislorod bor va yonma degan qanaqadir noma'lum modda bor. Shular hammasi birgalikda 5 kilogram ekan. Bunu 84% uglerod, 5 kilogramni 84%ini topadigan bo'lsak, bizda 4,2 bo'ladim. 4,2 kilogram uglerod bor ekan, demak. Kislorodni topamiz. 8%, 5 kilogram 8% 0,4 kilogram. 0,4 kilogram. Va X modda ham 8% bo'lganligi uchun u ham 0,4 kilogram bo'ladi. Topib oldik massalarni, yondirish uchun kerak bo'ladigan havoni hajmini aniqlang debdi. Ya'ni bizaga nima yonadi? Yonmaydigan mineral yonmaydi bu. Demak, mana bu chiqib ketadi bizdan. Bu yonmaydi. Ya'ni bu uchun havo sarflanmaydi. Kislorod o'zi birinchi uglerodni yonishiga yordam beradi. Ya'ni kislorod ta'sirida uglerod yonadi birinchi. Va yetmay qolganiga havo oladi keyin. Ya'ni bu nimaga o'xshaydi? Misol uchun hozir ko'rsataman. Bu teng uglerod 4,2 kilogram. 4,2 kilogram uglerodni yoqish uchun qanchadir kislorod ketadi, to'g'rimi? Havo ketmaydi. Ya'ni havoni ham tarkibidagi kislorod sarflanadi. Shuning uchun birinchi qancha kislorod ketishini topa olaylik. 12 kilogram kislorod 32. Hisoblab olamiz. 32 ni 4,2 ga ko'paytiramiz. 32 ni 4,2 ga ko'paytirib bo'lamiz 12 ga. 11,2 kelib chiqdi. Ya'ni bizni mana shu 4,2 kilogram to'liq yondirish uchun, ya'ni qattiq yoqilg'ini, ya'ni mana shu uglerod hozir bu joyda to'liq yondirish uchun 11,2 kilogram kislorod kerak ekan bizda. Bizga 11,2 kilogram kislorod kerak ekan, lekin bizda 0,4 kilogram kislorod bor. Ya'ni bu nimaga o'xshaydi? Bizga 11,2 million pul kerak, lekin 400 ming o'zimizda bor. Demak, qolganini kimdandir qarzga olib turishimiz kerak, to'g'rimi? Bu ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Ya'ni kimdandir olishimiz kerak. 11,2 kilogram kerak, 0,4 kilogram o'zimizda bor. Ayirtasak 10,8 kilogram bizga havo emas, kislorod kerak 10,8 kilogram. 10,8 kilogram nimani ichida bor? Havoni ichida bor. Havoni ichida 20%. Bizga havo qancha kerak deyapti? 10,8 kilogram kislorod havoni hajmi jihatidan 20% ni tashkil qiladi. Ya'ni buni metr kubga o'tib olishimiz kerak. O'tishimiz uchun 32 ga bo'lib 22 to'g'ri ko'paytiradigan bo'lsak, biz aytganmiz, kilogram bilan metr kub bir-biriga proporsional. Shuning uchun 10,8 ni bo'lamiz 32 ga, chiqqan sonni ko'paytiramiz 22 to'g'riga. 7,56 kelib chiqadi. Demak, teng 7,56 metr kub. 7,56 metr kub kislorod kerak ekan deb ajoyib belgilar yubormang. 7,56 metr kub kislorod kerak, faqat bizadan kislorodni so'ramayapti, havoni hajmini so'rayapti. Demak, 7,56 metr kub kislorod qancha havoni tarkibida bo'ladi? Shuni topib olishimiz kerak. Havoni 20% ni tashkil etadi. 100% ni topadigan bo'lsak, 100% ni topadigan bo'lsak, bizaga havoni hajmi kelib chiqadi. Ya'ni 7,56 ni 100 ga ko'paytirib 20 ga bo'ladigan bo'lsak, menimcha 39,2 kelib chiqadi. Demak, 39,2 metr kub havo kerak. Javob C javobi bo'ladi.